شو اعمل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحكي الحكي صاير بحلم فيها شو اعمل اللي شو قلبي معلق فيها من كتر الحكي الحكي صاير بحلم فيها الجنة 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 الله يكرمني فيها الجنة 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 الله يكرمني فيها راح قلك راح احكي وقوفي يعني أرزو حواسلار كبروك بيرلب كتشلقمز فرزانتمز بلان كامروك صحبت قلشمز فرزانتمز بلان uchrashmay qolishimizga, farzandlarimiz bilan ustida ishlamay qolishimizga sabab bo'lyapti. U mayli, agar kuchuk bo'lsa, quturadi, uni yangisini olib kelsa bo'ladi. Mayli, u ko'chat bo'lsa, quriydi, uni yangisini eksa bo'ladi. Lekin farzand bu do'koni yo'q, farzand bozori yo'q. Farzand yuqorida aytganimizdek, dunyoni matosiga almashtiradigan bir mato emas. Farzand bir marotaba har bir ota-onaga berilarkan buni nihoyatda daqiqlik bilan bo'lib ham u qaysi zot tarafidan omonat berilganligini unutmasligimiz lozim. Bugun juda ko'p xonadonlarni misolida oladigan bo'lsak, kichkinagina qizchalarni kiyinishiga qarang, 13 yashar, 14 yashar qizlarimizni ahvolini qarasangiz, 18-20 ga kirganga o'xshaydi o'zini tutishi. Kichkinagina yigitlarning og'zidan chiqayotgan so'zlarni ko'rsangiz, dunyo yorilib ketiz. Kechagi zilzilalar nimaga bo'ldi? Kechagi balolar nimaga bo'ldi? Kechagi vahmalar nimaga bo'ldi? Ogohlik bu, hushyorlik. Men bu bilan Alloh panoh bersin, bir odamni bir qo'rqitish emas. Musulmon odam uchun haqiqatda o'zini bir chorlab oladigan bir ana shunday o'zini chegarasini bilishlik bugungi kuniga shukronalikda o'tishlikka sabab bir ishora bo'lmadimi? Qaysi yurtda zino ko'paysa, qaysi yurtda harom xarij ko'paysa, qaysi yurtda ota-onaga hurmat bo'lmasa, qaysi yurtda ota-onalar farzandini oldida o'zi munosib, mutobiq bo'lmasa, qaysi yurtda tarozidan xiyonat, qaysi yurtda lafz, ahd bir-biriga bo'ladigan sadoqat o'rniga yolg'on barpo bo'ladigan bo'lsa, zilzila bo'lmaydimi? Alloh bandasiga zulmni xohlamaydi, lekin bugungi kundagi olib borayotgan ishimizdan, oiladagi o'zimizni intizom va tartibimizdan o'zimiz ko'nglimiz xotirjam bo'lyaptimi? Qani qaysi birimiz bitta aytaylik. Afsuski, mana kecha ham bir oila kelibdi. Erim bilan keldim dedi, talog'imni berisin dedi. Nimaga? Meni orzu havasimni joyiga qo'ya olmayapti. Bunaqa er bilan men yashamayman. 5 ta farzand bor. Bular oddiy bo'lib qoldi bu narsalar. Haftada bo'lmad deganda 2 ta, 3 ta bu narsalarni ko'ryapmiz. Talog'imni berisin deb. Yashamayman. Nimaga? Qora qozon qaynab turgan. Bir-birda noni bor. O'zbekistonda bizni respublikamizda alhamdulillah mamlakatimizda ochlikdan o'libdi degan narsa yo'q. Agar bunday bo'lganda axlatxonalarga non chiqmasdi. To'ylarda bitta non kifoya qiladigan joyda 10 talab non ushatilmasdi. Bunday bo'lganda edi haddan oshib bitta kiyim o'rniga 50 ta kiyim kiyilmasdi. Negizida orzu havaslar, kim o'zarlik, mana shunday narsalar bizni bugun badnom qilyapti. Anundan o'tkazaman, manundan o'tkazaman deb er jonivarga pul top kelasan deb majbur u haromga yuryapti. Majbur u poraxo'rlik qilyapti. Majbur u endi yolg'on gapiryapti. Majbur u birovni cho'ntagiga xiyonat qilib bo'lsa ham, inidan bo'yidan qilib bo'lsa ham, men uyga olib kirsam yaxshi odam ekanman bugungi kunda jamiyatda deb yashayapti. Yo'q. Bugun baxtli odam, bugun saodatli odam oilasiga sog'lom muhitni paydo qilgan farzandiga halol pokdomonlikni qanday ulug' zotlarni qadriyatida, qanday ulug' zotlarni nasl nasabining qozonida ekanligini unutmagan. Mayli bir burda qattiq non yesin, xonadonda ota deganda farzand tik turadigan qo'li ko'ksida bo'lsin. U qo'rquvdan emas, u muhabbatdan. Uning uchun unga ekilish kerak urug'ni, unga ekish kerak ko'chatni.
u qanday ko'chat, u odob, ilm, ma'rifat, iymon, islom, Qur'on tarbiyasi u xonadonda bo'lmasa ekan, biz bilib qo'yaylik, hech qachon najot topmaymiz. Agar bu yo'ldan boshqa yo'lni ommaviy madaniyat deb agar qo'shtirnoq ichidagi o'sha ommaviy madaniyatga Yevropaga qarasak, ana shunday chiriymiz oxiri. Mana bugun ular nima qilyapti? Erkakni erkakka nikoh o'qishlik uchun jon qo'ydirib, qarorlar qabul qilib, farmonlar chiqarib, bu bilan bayram qilib, tantana var. Yo'q, bu tugagani endi u. Erkak ayollashgani, ayol erkaklashgani endi u yurtga Allohning qiyomati kelganligi, Xudo bundan bizni yurtimizni, oilalarimizni, mamlakatimizni o'z panohida asrasin. Lekin birodar, aziz qadrdonim, Alloh uchun aytaman men. Alloh uchun yetkazamiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi muftiy hazratlari har bir suhbatlarida rahbarimiz Anvar Qoridomlarimiz ustoz baraka topsinlar har bir jarayonda bizga voy xalqimizga aytinglar shukrona qilsinu farzandni tarbiyasiga ko'proq domlalar e'tibor beringlar bundan muhim omil yo'q deydi. Nimaga? Sababi buni endi yangilab bo'lmaydi. Bu kiyim emas, u uy emas yangisini quradigan, u mashin emas almashtiradigan. Bugun mana shu narsalarga nihoyatda ogoh va xushyor bo'lmoqligimiz lozim bo'ladi. Mana eshitib qolaman, og'izdan chiqayotgan so'zlar, sukunishlar, hayo, ibo umuman to'g'ri kelmaydi. Farzandlarimizga xushyor bo'laylik. Yozgi ta'tillarda bir ilmga, bir ularni bir chiroyli bir hunarmandchilikka o'zimizni ko'zimizni kiprigimiz ostida tursin. Endi buni 3 oyini poylab turadigan guruhlar borligini unutmaylik. Mana kecha O'zbekiston musulmonlar idorasidan bizga xabar bo'ldi, axborotdan keyin ko'ringlar, bir film qo'yiladi deb. Ko'rdingizlar? Mana shu Toshkent shahridan chiqib millatini, o'zini xalqini zakot deb bir narsalarga sotayotgan, oilalarni badnom qilyotgan din degan ulug' bir muqaddas dinni yana qalqon qilib qanday bir yomon bir ishlarni qilyotgan kishilarni kecha ko'rsatildi. Bu bizga ibrat bo'lish kerak. Ular ham aytilgan, nasihat ham qilingan. Ular o'sha paytda yo'q, bizni bu yo'limiz bizniki to'g'ri, bularniki noto'g'ri degan. Alloh bundan panoh bersin.